Mana ota-onam men tug'ilmasdan oldin ikkita qizlari bo'lgan. Ya'niki, mana ikkita opam bo'lgan. Uchinchisi o'g'il bo'lsin deb umid qilishgan. Va o'g'illik bo'lishganda Umidjon deb qo'yishgan. Ya'ni men ota-onamni umidi bo'lganman. Lekin kecha Cambridge International University ochilganda missiya qo'yilayotgan paytda rosa qiynaldim. Umuman bu universitetda oliy maqsadi nima? Degan nima so'zni qo'yaman, shu narsa oliy maqsad bo'ladi deb rosa o'yladim. Shunda ota-onam, "Sen bizani umidimizsan. Sen uje millatni umidisan." deb qoldilar. Bu so'z millatni umidi degan so'z keyin menga qattiq ta'sir qildi. To'xtadim. O'zi meni universitet ochishdan maqsadim nima edi? Yoshlarimizni ilmli qilishmi? Yana nima edi? Saxovatli boy bo'lishmi? Yana nima edi? Saxovatli boy bo'lib zakotlarni, ihsonlarni katta qilishmi? Ha. Demak, har bitta Cambridge International universitetida o'qiyotgan bolalar, farzandlar ota-onasini millati umidisi bo'lsin. Ota-onasini umidi bo'lsin. O'sha ilmni bizga xohlamamizmi shu universitetni berishni? O'sha narsani beraylik. O'shaning uchun bizani missiya deymiz, ya'ni oliy maqsadimiz o'sha ota-onamni umidi bo'lishi va ota-onamni endi millat umidi bo'lgan degan gaplari bilan bizga shu universitetda oliy maqsadini millat umidi bu ilmli insonlarni va saxovatli boylarni ko'pligida degan oliy maqsad qilib qo'ydi. Aynan u ham shu ota-onamni birgina so'zlari bilan bo'ldi.